Sodiq Samarqandiyni vobshim eshitmaydi. Abdulloh Zufarni vobshim eshitmaydi. Mahmud Abdulmo'minni umuman eshitmaydi. Abu Saloh degani chiqqan umuman eshitmaydi bo'ldi. Men sizlarga maslahatim shu. Chetda eshitadiganlar bo'lsa, yo eshitma, yo eshitmayotganlarga taklif qilma. Allohdan qo'rq. Sen o'shalarni yaxshi ko'rib eshitayotganlarni kitobni biz ham o'qiganmiz. Biz ham bilamiz, namozda nima masala bor, aqidada nima masala bor, juda yaxshi bilamiz. Shuncha xalqimizni boshqarib kelgan ulamolar aqidasida, fiqhida, mazhabida, yo'lida to'g'ri yo'llarni ko'rsatib kelgan shuncha tarixdagi ulamolarga shunday to'p qo'yib qo'ysa. Tarixdagi ulamolar ko'rmayaptimi shular ko'rgan masala? Yigitlar, Burhoniddin Marg'iloniylar ko'rmayaptimi? Kosoniylar, Samarqandiylar, Buxoriy, Termiziylar, shuncha olimlar. Payg'ambarimiz alayhissalomga eng yaqin bo'lgan zot, 4000 ta olimni oxirgacha ilmini tugatib o'qigan zot, Imom Azam rahmatullohi alayhi shu mazhab, shu masalalarni ko'rmayaptimi? Ko'rmayaptimi shu masalalarni? Bugun qaysarlik qiladi, bugun kibr qiladi. Masjidga kirib kelishni ko'rsangiz, ulardan boshqa hamma zalolatda. Ulardan boshqa hamma kapeyka uni uchun. Masjidga nidavoling kirib keladi. Bir tiyin bermaydi o'ziga. Ey, o'ylab qaramaymiz. Bizning mazhab degani o'zbekchasiga yuradigan yo'l degani. Yuradigan yo'llarimiz ochib bo'linganmi? Endi bizga kerak emas yangi yo'llar. Trassalar bor. Qo'qon-Toshkent yo'li bor. Yetadi bu mashq yo'l. Zo'r o'zi. Nimaga? Siz bilan mendan avvalgi kallaringlar yurib-yurib mashq bexatar ekan, mashq cho'kib ketmas ekan, deb turib yo'lni ochib bo'lishdi. Bo'ldi, tamom. Siz bilan menga o'sha yo'lda yursak bo'ldi, yetadi shu. Har bir tahorat, namoz, aqida bobidagi masalalarning minglabini ko'rib turib, shuning ichidan eng zo'rini tanlab oldi bular. Eng baquvvatini, eng quvvatlisini. Bugun biz oramizni buzishlik uchun shu narsalar kiritdilar. Shuni qo'shtirnoq ichidagi ba'zi bir yoshlarga tushuntirib bo'lmayapti shuni. Shuni tushuntirib bo'lmayapti nimaga?